Şu işlerini atayın kılıdı buyluyusuz mu hake? Endi o zinimin muayin bilen bulganı için sen gaitme gendirdi. Lekin şu Sarvinozni yaxshi qiz deb eshitdi. Zahra opangiz haqiqatdan sodda ayol ekanlar. Men o'g'rimasman. Qani Sodiq, yangi hayot, kelajak uchun ko'taramiz. Aka, men ichmayman. Ozgina ichsang-chi. Yo'q, sizga tushuntirdim-ku aka. Sodiq, nahotki meni o'rmonda yolg'iz tashlab ketsang. O'rmon deb bizni nazarda tutyapsizmi, dadasi? Yo'q, bu shunchaki gap. Aka, do'sting uchun qadah ko'tar, lekin ichma degan gap bor. Mayli. Mana bu yo'q degan so'zdan chiroyli gap bo'ldi. Sizlar uchun ichamiz. Sarvinoz yur. Menga oshxonada qarash bor. Ho, bo'ladi. Sizlar bemalol olishib o'tiraveringlar. Biz tovuqni harakatini qilamiz. Tovuq? Axir osh degandingiz-ku, dadaxon aka. Osh har kuni yeyiladi. Tovuq, kabob, tansiq taom. Keyin-keyin hozir retseptini o'zgartirgan. Ha. To'g'ri qibdilar. Kecha biz ham osh damlagandik. Sarvinoz yur ketdik. Nega bunday qarayapsiz aka? Yana o'sha eski mavzumi? Yo'q. Odam shunchalik ham ko'r bo'ladimi? Aka, nimaga shama qilyapsiz yana? Ey bola, ko'zlaringni ochgin. Taqdirni o'zi uchrashtirib qo'yibdi-ku sizlarni. Aka, meni sevgan qizim bor. Ismi Zebo. Qani, men ko'rmayapman. Sen bilan keldimi? Qanday keladi axir? To'yimiz bo'lmagan-ku aka. Ha, shunda bunga nima to'sqinlik qilyapti, qarindoshlarmi? Yo'q. Ana uni tuzukroq qarindoshlari ham yo'q. G'irt yetimcha bo'lsa o'zi. Uni ustiga quloq ichar. Aka, bas qiling. Uni kamsitishga yo'l qo'ymayman men. Uka, ko'zingni och. Shuncha kamchiligi bor qiz o'zini yonida ro'z qo'yibdi. Sen bilan bo'lishdan ko'ra ishini afzal ko'ribdi. Hozirdanoq seni burningdan ip o'tkazib olgan. Sen sal pushuroq bo'lgin deyman-da. Siz shunday fikrdasiz. Nega sizlar o'zi meni faqat Sarvinozga tiqishtiraverasizlar? Axir u meni qarindoshim. Yoki akam kechidan oldin sizga nimadir dedimi? Ha, dedi. U sendan xavotir olyapti. Uni ham tushunish kerak, uka. Aka, otadan keyin turadi. Uni seni oldingda otalik vazifasi bor. Seni uylantirish, baxtingni ustida o'ylash, sen to'g'ringda qayg'urish. Unga xos xislat. Aka, men uylanishga shoshilmayapman. Yoshing 30 ga kirdi. Yana qancha yurmoqchisan? Uf. Hozir aka. Toza havodan nafas olay. Nima, pocham bilan gaplashib qo'yganmisizlar? Kelishim bilan darrov muddaoga o'tdilar. Ha, shunday. Lekin rostanam bir-biringlarga mossizlar. Unaqa Sodiq akamni oldida aytib uyaltirib tashlamanglar. Voy voy ey, uyaladigan bo'lib qopsizmi? Meni erkatoy singilcham qani? U paytlar o'tib ketgan. Agar bugungi harakatimiz ish bermasa, boshqa rejaga o'tamiz. Yana qanday reja? Ish beradigan reja. Ya'ni o'qitish. O'qitish?
Sodiq aka men bilan birga o'qidilarmi? Yo'q, tentakcha. Uni o'zingga o'qitib olasan. Yo'q, kerak emas. Shartmikan shu? Kerak bo'lgandan keyin shart albatta. Bilmasam, men bunaqa o'qitishlarni tushunmayman, bilmayman ham. Ko'rasan, foydasi bo'ladi. Hali Sodiq akang seni yaxshi ko'rib qoladi. Qo'ying. Kerak emas bunaqa ishlar, menga yoqmaydi. Kerak. Sen ham baxtli bo'lishing kerak-ku. Opa, Zebo meni dugonam. Unga xiyonat qila olmayman. Ayol kishini dugonasi bo'lmaydi, singiljon. Uni do'sti ham, suyanchig'i ham eri bo'ladi. Zebo yaxshi qiz, mehnatkash, sabrli, kurashuvchan, ham chiroyli. Ana ko'rdingmi? Hatto u kurashuvchan. Agar sen baxting uchun harakat qilmasang, u sendan Sodiqni tortib oladi. Shundoq ham Sodiq akamni fikru xayoli faqat unda. Menga qaramasa ham kerak. Har safar qarindoshimsan, singlimsan degani degan. Qanaqa qarindosh? Birinchidan Sodiq bilan Shuhrat akangni dadalari boshqa-boshqa. Keyin esa katta buvimni singlisining bolalari. Opa, Zeboga nima deyman? Unga bir nima deyishga majbur emassan. Yo'q, agar men shunaqa qiladigan bo'lsam va buni u eshitsa, aniq mendan xafa bo'ladi. Bore, mana bu shirinlikni dasturxonga olib chiq. Biram quyon yuraksan-ki. Xo'p. Bor. Bittasini olay. Yo'q, tegma. Alo. Alo, assalomu alaykum. Bezovta qilmadimmi? O'sha kuni sizni xafa qilib qo'ymadimmi deb o'ylab o'tirgandim. O'ylaganing bilan biror narsa o'zgararmidi? Nima demoqchisiz? Sen menga keraksan. O'zimni yolg'iz his qilyapman. Sizga tushuntirdim-ku, Sodiq aka. Ke, ko'rishaylik. Iloji yo'q. Bandman. Yarim soatga bo'lsa ham. Iloji yo'q deyapman-ku, Sodiq aka. Yangi xodimalar kelgan. Ularga ish o'rgatishim kerak. Amallab turishar o'zlari. Qaysarlik qilmang. Menga qara, qachongacha meni sen aytgan chiziqdan chiqmay yuraman. Men erkak kishiman. Asabiylashmang, Sodiq aka. Bunaqa muomala qilsangiz, sizdan xafa bo'laman. Yana o'zingni o'ylayapsan, ko'rdingmi? Sodiq aka, nima qilyapsiz bu yerda? Hech nima, o'zim shunchaki. Ichkariga kiring, hozir ovqat suzamiz. Xo'p, kiraver, hozir kiraman. Sodiq akamga nimadir bo'lyaptimi deyman. Bunchalik telefonda baqir-chaqir qilmasdi. O'zimam. Rostdan ham ularga kam vaqt ajratyapman. Yolg'izlanib qoldilar shekilli. Sarunoz bor-ku. Unga ham qo'ng'iroq qilaychi. Alo. Sarvinoz? Yo'q, u band edi. Assalomu alaykum. Chaqirib bera olmaysizmi? Hozir u oilaviy yig'ilishda o'tiribdi. Oilaviy yig'ilish? Tushunmadim. Men o'zi kim bilan gaplashyapman? Men Sodiqni hamkasbini ayollariman.
Er-xotin er-xotin bo'lib yig'ilishib o'tirgandik. Sarvinoz hozir Sodiq akasi bilan mehmonxonada. Telefon esa oshxonada qolib ketibdi. Meni telefonimda kim bilan gaplashyapsiz? Zebo. Er-xotin bo'lib deysizmi? Ha, shunday. Hozir Sarvinoz bo'shasin, sizga qaytib qo'yaradi. Xo'p. Rahmat. İçini kuydurdum. Voy opa, shartim astona rashkini keltirish. Shart edi. O'zing aytding-ku. Sodiqdan ko'ra ishini afzal ko'ryapti deb. Battar bo'lsin. Gap bunday. Sen hozir ovqatni olib kirasan. Sodiq seni ko'rib turish kerak. O'tirganda ham uni yoniga emas, ro'parasiga o'tirasan. Nega? Nega bo'lardi? U har ovqatlanganida seni ko'rib turish kerak. Nega endi? Kerakmi shu? Ey singiljon, erkak kishi oshqozoni bilan sevadi. Ovqatdan yoqsa, ko'zi senga tushib, seni yana ham yaxshi ko'rib qoladi. Qo'ysangchi, opa. Ishonaver. Men bu borada psixolog bo'lib ketganman. Agar yoqmasa-chi? Yoqadi. Chunki bu tovuq shaharni eng zo'r restoranida tayyorlangan. Siz hali buni o'zingiz tayyorlamadingizmi? Yo'q, istib qo'yganman. Pocham biladimi? Yo'q, albatta. Opa, haqiqiy ayyor tulki bo'libsiz. Hayot shunaqa singiljonim. Bo'sh kelsang, boshingga chiqib olishadi. Yer bilan bitta qilishadi. Kurashish kerak, kurashish. O'z baxting uchun ham kurashish kerak. Ol. Opkir. To'g'rila. Er-xotin bo'lib yig'ildik deydimmi? Oilaviy. Axir Sarvinoz Sodiq akamga begona bo'lmasa. Uf, tushuna olmayapman. Sen ham kimnidir yaxshi ko'rganmisan? Bolaligimda. Xo'p, aytib berchi. U yigit juda qaysar. O'zining gapini o'tkazadigan. Asabimga tegib yig'lataverardi. Uni juda yomon ko'rardim. Keyin bizlar ko'chib ketdik. Men uni shunaqa sog'indim. Uni ovozlarini eshitish uchun yana avvalgiday yonimda bo'lib, sochlarimni tortish uchun borimni bergan bo'lardim. Oho. Kim ekan u baxtli yigit? U hozir boshqasiniki. Meni sochimni tortgan qo'llari boshqasini nozik qo'llarini ushlab yurgan bo'lsa kerak. Yo'q. Nahotki. Ular. Uf. Nimalar deyapsan, Zebo? Uf, unaqa emas. Hammasi yaxshi. Shunchaki sen rashk qilyapsan. Ular shunchaki oilaviy o'tirishdi. Uf, hech qanaqa munosabatlar yo'q. Asabiylashma. Uf. Ya. Buni qarang. Mana, ovqat ham tayyor. Rasa shirin chiqqanmi deyman-da. Ha.
Nima siz opa singillar ko'zlaringizni urishtirib gaplashyapsizlarmi? Yo'q. Tovuqni ustini bezagan sarinoz bo'ladi. Shu sabab unga zo'r chiqibdi deyapman. Ha. Juda ham zo'r. Bilasanmi uka, shahar markazidagi jo'ja bor-ku, o'shani ta'mini eslatyapti. Xuddi buyurtma qilib olib kelinganga o'xshaydi. Ha, dadasi o'sha kuni retseptini so'rab olgandim-ku. Ha, esimda. Ofitsiant bechorani qo'ymasdan oshpazni chaqirib olib, retseptini so'rab olgan edi. Qalay chiqibdi? O'xshabdimi? Ajoyib. Juda ham mazali. Sarvinoz bo'lmaganda, bitta o'zim yeplamagan bo'lardim. Opa, oshiribordingiz. Nega oshiraman? Rostini aytyapman. Sodiq uka, nima deysan? Sen ham biron nimadi? Ha, juda ham mazali aka, to'g'ri aytasiz. Sodiq uka, qovog'ingni ochib mazza qilib o'tirsang-chi. Aka, men yaxshiman, faqat boshim aylanyapti. Nimagadir? Boshing aylanyapti? 200 grammgami? Nima? Sokingga 200 gram aralashtirib qo'ygandim. Uf, aka, men sizga ichmayman degandim-ku. Ha, ichmaysan deb o'ylagandim. Buni senga emas, Firuza uchun tayyorlagandim. Sen adashtirib buni ichib yubording. Ana u sok seniki edi. Farqi bor ekan, yana orqasidan sokini ham ichgan bo'lsam. Qani, olinglar. Senga nimadir bo'lyapti? Ta'mini ham farqiga bormayapsan. Yo'q. Aksincha, hammasi yaxshi. Shunchaki ozgina charchadim. Qani onasi? Oldik. Bo'lajak oilalar uchun ko'taramiz. Shodiya, anchadan beri ishga kelmayaptimi? Yo'q, Shodiya opam anchadan beri ishga kelmayaptilar. O'tiring. Uni qayerdan topsam bo'ladi? Biror bir ishingiz bormidi? Ha, unga beradigan omonatim bor edi. Qanaqa omonat, yaxshi yigit? Bilsak bo'ladimi? Uzr. O'zi bilan uchrashishim kerak. Mayli, o'zingiz bilasiz. Haligi. Nima haligi? Bir tanishi bilan ko'p bordi keldi qilib yurardi. Kim u? Kim u tanishi? Voy bu, sekinroq. Namuncha shoshilmasiz. Uzr. Men undan xavotir olyapman. Xavotir olishga asosingiz bormi? Ha. U homilador. Men esa unga pul bilan yordam ko'rsatmoqchi edim. Ha, gap bu yoqda deng. Mabodo sizni ismingiz Begizotmasmi? Ha, o'sha menman. Endi Shodiya kerak bo'lib qoldimi? Shuncha ishdan keyin? Uni xo'rlab tashlab ketgandingiz shekilli. Uzr. Men siz bilan gap talashishni xohlamayman hozir. Mayli, o'zingiz bilasiz. Shodiya kerak bo'lmasa ketishingiz mumkin. Shoshmang. Siz mendan nima istaysiz? Hech nima?
Mushuk ham tekinga oftobga chiqmaydi. Savobli ishni suyunchisi bo'ladi shekilli. Shodiya sizni boy, banker degandi. Oling. Endi gapiring. Shodiya qayerda? Yana qaytaraman. Men uni qayerdaligini bilmayman. Lekin kim bilan yaqinligini bilaman. O'sha yaqin odami erkak kishi emasmi? Yo'q, ayol kishi. Shodiya sizdan boshqasi bilan yaqin munosabatda bo'lmagan. Sizga vafodor ayol. Menga emas. Meni pulimga vafodor ayol. Nima dediz? Ha, shuni hech qadriga yetmadim deyapman-da. Hechdan ko'ra kech yaxshi deyiladi-yu. Endi farzand kutayotgan ekansizlar. Jiddiylashishni vaqti kelmadimi? Xo'p. Menga Shodiyani qattaligini aytmoqchi edingiz. Aytsam topa olasizmi? Yoki birga boraymi? Topib olaman. Elektron lokatsiyasi bormi? Yo'q, men texnikani uncha tushunmayman. Unda mana bunga yozib bering. Juda ham saxiy qiz ekansiz. Vaqtim bo'lganda sizni tushlik bilan mehmon qilgan bo'lardim. Menda vaqt bor. Unda yaxshilab tanishaylik. Ha, albatta. Faqat Shodiyani topib olay. Keyin albatta siz bilan alohida o'tiramiz. Raqamingiz bormi? Siz men haqimda noto'g'ri o'ylamang. Shunchaki Shodiya sizni bankda ishlaydi. Odamlarga naqd kredit olib beradi degandi. Shuning uchun siz bilan yaqindan tanishmoqchi edim. Chunki bank qog'ozbozlikni umuman tushunmayman. Ha, u to'g'ri aytibdi. Hozir men kasbimni o'zgartirdim. Yo'q, nima ish qilyapsiz? Hozircha oddiy taksichilik qilyapman. Nima? Malibu'dami? Ha, Malibu ham mashina. Pul kerak bo'lgandan keyin qimmat mashinalarga ham qarab o'tirmas ekansan. Egasiga ham xizmat qilsin-da. Men ismim Sakina, Sakinaman. Tanishganimdan xursandman. Rahmat. Xo'p. Assalomu alaykum opa. Mana opa, kerakli dorilar. Rahmat. Qizingiz yaxshimi? Shirin uyquda uxlab yotibdi. Asosiysi, ko'zingizga shirin bo'lib ko'rinyapti ekan-ku. Shunisi ham bir yangilik. Lekin bolangizni xushsiz. Tanasini jonsiz ko'rish esa ming marta o'limdan ham og'irroq ekan. Bunda hammamizning aybimiz bor opa. Onam aytardilar. Erkak gunoh qilsa bolasiga uradi. Ayol gunoh qilsa eriga uradi derdilar. Bu bilan nima demoqchisiz? Erizi mahallamni boshida ko'rib qoldim. Mast holda ichib yurgan ekan. Bu yangilik emas-ku. Sizni eri xotinlik rishtalari bog'lab turibdi. Ana shu sabab asqar qilgan yomonliklar bolangizga uryapti. Nima qilay? Bolalarim notasi axir. To'g'ri. Lekin kitoblarda yozilgan
Ayol eridan zulm ko'rsa, tinmay kalta kiya bersa, o'z jonini asrash uchun u bilan yashamaslikka haqqi bor. Men bolalarim yetim bo'lishini xohlamayman. Chunki bu ikkinchi hayotim. Bundan ham ajrashsam, odamlar meni barmog'i bilan ko'rsatib kulishadi-ku. Unday bo'lsa, eringizni biror bir joyga olib borib davolatish kerak bo'ladi. U maishat tuquliga aylanib bo'lgan. Bilaman. Shuning uchun ham bir ikki bo'lmaydi. Qumor, o'g'irlikka mukkasidan ketgan. Men uni yaxshi yo'l ko'rsatishga harakat qilaman opa. Mana shu bolalaringiz uchun opa. Rahmat. Umringizdan baraka toping. Qaniydi tanishishimiz bunday xunuk bo'lmagan deydi. Siz bilan opa-uka deb bo'lib ketgan bo'lardik. Opa, musulmon ahli bor ekanki, bir-biriga aka-uka, opa-singil bo'ladi. Rahmat ukajon. Ismingizni ham so'ramabman. Ismim Sodiq opa. Men ismim Dilbar. Tanishganimdan xursandman opa. Mayli, men qizimni oldiga kira qolay. Xo'p opa. Rahmat. Hormang. Opa kechirasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga Nazira opani uyi kerak edi. Nazira? Qaysi Nazira? Hamshira. Unda nima ishingiz bor edi? O'zlarida gapim bor edi. Ha. Ismini, kasbini bilib kelibsiz. O'zini ko'rganmisiz hech bo'lmasa rasmda? Yo'q. Ularni umuman ko'rmaganman. Surishtirib bildim shuncha ma'lumotni. Agar bilsangiz, manzillari bo'lsa kerak, menimcha ayting. Bilmasangiz, vaqtim olmayapti. Menman Nazira. Nima ishingiz bor edi menda? Sizmisiz Nazira opa? Nega shuni vaqtliroq aytmaysiz? Men qayerdan bilaman? Balkim siz gazdan kelgandirsiz, svetdan kelgandirsiz, tekshirayotgandirsiz. Juda ham pishiq ayol ekansiz. Nazira opa, uzr, men siz oldingizga Shodiyani so'rab kelgandim. Shodiya? Ha. Unga kim bo'lasiz? Men uni eri bo'laman. O'sha boyuvchi eri sizmisiz? Opa. Shodiya qayerda? Shuni bilsangiz, aytvorsangiz. Qidirib yurdim. U yaqinda bizga mehmonga kelib, keyin daf bo'lgan. Tushunmadim. Qayerga ketadi? Manzilini bilasizmi? Bilishni ham xohlamayman. Bilganim yangi uy xarid qilaman degandi. Nazira opa, iltimos. Menga uni qanday topish yo'lini ayting. Ha, siz uni eri bo'lsangiz, nega qidirib yuribsiz? Sizlar yaqin emasmisizlar? Buni o'ziga yarasha sababi bor. Qanday sabab bo'lishi mumkin? Dabdurustdan kelib xotiningizni mendan surishtiryapsiz. Qo'ng'iroq qilib uchrashsangiz bo'ladi-ku. Demak, nimadir bo'lgan, shundaymi? Opa. Bu narsani sizga ayta olmayman. Agar menga aytmasangiz, men ham sizga uni qayerdaligini ayta olmayman-ku, to'g'rimi?
Xo'p. Xo'p. Gap shundaki biz ajrashganmiz. Lekin u yaqinda men homiladorman deb uyimga kelgandi. Ishga chiqib ketganimda esa bor pulim o'g'irlab chiqib ketibdi yaramas. Voy o'lmasam. Ha gap bu yerda demaysizmi? Qo'lida ko'p pul ko'rgan edim. Ana shu pullar meniki bo'ladi, opa. Qayerda o'sha, menga ayting. Puliz qancha edi? Shu 19 mingdan oshiqroq pul edi. Bu o'sha pullar. Mana gap qayerda ekan. Bilardim. Jiyanim beaybligini bilardim. Shodiya sizni jiyaningizmi? Yo'q. Siz men bilan uchrashganingiz yaxshi bo'ldi. Shuning uchun ham men sizni oldingizga keldim-da, opa. Ya? Ha, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Ha. Bu yigit kim? Ahmad aka, bu kishi haligi Shodiyaning eri ekan. Zo'r-ku. Qani mehmon, ichkariga kiring. Ha, hali kiring. Shodiya sining yaqinlari biz uchun begona emas? Yo, uzr, men shoshib turgandim. Menga uni qayerdaligini aytib bera olmaysizmi? Ha, o'ziga qo'ng'iroq qilsangiz bo'lmaydimi? Voy, qo'ysizchi, urushib qolishgandir-da. Ular urushadi, yarashadi. Kiyo, siz ichkariga kiring. Bir o'tirib, suhbatlashib ketasiz. Kiring. Zahro opa, nega mehmonni tashqarida ushlab o'tiribsiz? Erim uyda bo'lmagandan keyin nomahram erkakni uyga olib kirmayman-ku. Hayo, mayli, shart emas. Mehmondorchilik boshqa safar bo'ladi. Nazira opa, menga uni qayerdaligini aytib bera olmaysizmi? Nima? Iltimos. Nazira? Ukam, adashmadingizmi? Nazira menman. Ha, unda bular kim? Zahro opa, bu nimasi? Yana yangi yolg'on to'qibsizmi deyman, ha? Bo'ldi. Yolg'onni men emas. Sizlar to'qigansizlar. Ana u jibla-jibon Shodiyangiz bilan birgalikda. Ha, nima bo'lyapti? Nima shu yerda janjal boshlamoqchimisizlar? Qani ichkariga kiraylik. Keling. Ukam, Bafirjon uyda gaplashib olamiz, yuring. Yo'q, men shoshib turgandim. Siz kiring. Ichkarida gaplashib olamiz. Kiring. Qani yuring. Kiring. Zahro, yur. Haqiqat bor. Yaratgan hech qachon bandasini tashlab qo'ymaydi. Xudoga shukr. Keyin uyga qaytib kelsam, pullar joyida yo'q. Telefon o'chirilgan. Ajab. Ha, bu Shodiya degani juda ustas farang qiz ekan-u, a? Siz yolg'on gapiryapsiz. Siz pullarni o'z qo'lingiz bilan bergansiz. Biror bir muammo bo'lgandirki, yana pullaringizni qaytarib olgansiz. Mayli-yu, nima bo'lsa ham o'g'irlik yaxshi ish emas-da. Thank you.
kam? Polis kanca edi ozu? 19 bin aşağıra pulum var idi. Anak mı? Ha, ki. Okay. Mabada 30 bin masa da? Yok. Keselini yaşırsın. İstitmesi aşkar kıladı bekarga yetişmeken. Ciyanım Zeboge kılgın tuhmetlerinin sıra açılıp kaldı. Apa, bilip bilmezsen gapır vurmayın. Ha, bana ispat. Oğuz ağzı bilen gapırıp durdu. 19 bin de yaptı. Biror bir bahona topolmasdan boshqa bir odamni yolg'on gapirtirishga uyalmadingizmi? Kim, menmi? Ha? Ha, xudoyma. Tushmadim. Men haqimda gaplashyapsizlarmi? Bas qillaring. Bo'ldi qil. Endichi ukam. Haliga siz o'zi rostdan ham Shodiyani erimisiz? Ha, aka. Ha, eriman. Aha, şunday. Yo, mayli yo. Biz ishonamay turibmizda. Ha, rasm bormi? Birga tushgan rasmiylar bormi? To'ydagimi? Bor, mana. Hozir. Men doğrusu bu yerde nima bo'layotganini tushunayotganim yo'q hozir. Tushuntiringlar? Tushunishim bo'yicha Shodiya menimcha sizlarga ham tomoshasini ko'rsatib ketgani? Tomosha ko'rsatdi, ko'rsatdi. Ukam, endichi gap bunday. Shodiya haqiqatan ham bu uyda bir haftacha yashab ketdi. O'sha pullar haqiqatda qo'lida bor edi. Men o'zim u pullarni ha, sanashvoring dedi, o'shanga sanashganman. Rostami? Ha. Lekin chi ukam, biz ham Shodiyani qayerdaligini bilmaymiz. Bilamiz. Nazira biladi. Opa, men ham bilmayman. Opa, siz menga yolg'on gapirdingiz. Sizga ishonish ishonmaslikni ham bilmay qoldim. Endicha ukam, bu ayollarga e'tibor qilmang. Men bilan gaplashavering. Aka, menga Shodiyani top bering. Shodiya qayerda aka? Boshqa hech narsa kerak emas. Iltimos, shundoq manzilini beringlar. Bo'ldi. Shundoq ketaman. Shundoq ham ko'p ishlanib qoldim. Nazira, bu yigitga yordam berish kerak. Endi shuncha pulni osonlikcha topmagandir bu ham. Ayt, Shodiya qayerda bilasanmi? Ahmad aka, aytdim-ku sizga, bilmayman. Qayerdaligini bilmayman. Hech hissi yo'q. Men bilaman nima qilish kerakligini. Uni ichki ishlar topib beradi. Nimalar qilyapsiz, opa? Sizga qilgan yaxshiligimni javobi shumi? A? Qanaqa yaxshilik? Voy, axir jiyaniz uni pulini o'g'irladi. Shunda ham uning rahmi kelib, bu pulni topib berish uchun unga vaqt berdi. Uni atay qilgansizlar. Mana 19 ming deyapti. Senlar 30 ming deganding. Yana meni jiyanimdan 11 ming ishlab qoldilaring-a? Ishlab qolmoqchi bo'ldilaring. Men bunga chetdan qarab tura olmayman. Ey opa, qolgan pul o'zini yonidagi puli bo'lgan. Opa, Shodiyani o'zini yonida pul bo'lmaydi. U pul saqlashni umuman yepla olmaydi. Ishlatib qo'yadi yoki biror nimaga sarflab yuboradi,
Sizga pulim 30 ming deb aytganmidi u? 30 ming degan. Ha, 30 ming degan. Demak, sizni ham aldagan. Kiyo, Shodiya menga yolg'on gapirmaydi. Shodiya unga ish bergan, kasbini o'rgatgan Leylani ham aldab ketdi. Uni yo'qligidan foydalanib, firmadagi hamma narsani o'g'irlagan. Mana, haqiqat ochildi. Lekin juda ham muloyim mushidek ko'rinadi qiz bizga. Boshida hammaga shunaqa ko'rinadi. Ishonchiga kirgach esa mushuk qiyofasidan yovvoyi mushukka aylanadi. Siz alamzadasiz. Shuning uchun u haqida tuhmat gap gapiryapsiz. Xohlasangiz, o'sha aytgan odamim bilan uchrashtirib qo'yaman. Yo'q, shart emas. Nega shart emas? Shart. Sudda kerak bo'ladi. Kim dedingiz, Lada dedingizmi? Ha. Bo'ldi. Bo'ldi, opa, bas qilsizchi. Men buni shunday qo'yib qo'ymayman. Menga qilsalaring ham alam qilmasdi. G'irt yetimcha jiyanimga tuhmat qilib, bo'yniga katta qarz ilib qo'ydilaring, ha? Hammangizni militsiyaga topshiraman. Iya. Zahro. Zahro opa? Zahro opa. Hey. Nazira, Shodiya qayerdaligini aytmasang bo'lmaydi. Bo'lmasa ish kattalashib ketadi. Bu ishda meni ham ishtirokim bor, Nazira. Hey, o'ylab ish qil. Bilasan Zahroning xarakterini. Mana shu jiyani uchun hamma narsaga tayyor. Qo'lidan kelganini qilsin. Qo'y olishmagini. Ana katta o'g'limiz ani bezor urganda bilasanmi nima qilganini? Ota-onasini zir yugurtirdi. Hozir o'sha ota-onasi ham o'sha bezori ham uzoqdan soyamizga salom beradi. Qo'y o'ynashmagan, Zahro bilan. Hay, sen ham yonib turgan olovga moy sepmagini. Aniq bilmayman. Bilganim shu yangi qurilayotgan uyga ko'chib o'tgani. Hali xonadon raqamini bermagan. Xo'p, qayerda o'sha? Qaysi rayonda? Ha. Adashmasam Sergeli degandek bo'lgandi. Yangi turar joy majmuasmi? Gulbozor tomonda. Rahmat sizlarga kattakon. Uka, rahmat sizga. Bir bechora qizni sha'nini saqlab qoldingiz. Men jiyaningiz kim ekanligini bilmadim-u. Lekin ammasi kabi sher yurak, halol ekanliklarini his qilyapman. Rahmat sizga. Agar xohlasangiz, o'sha xotinchangizni siz bilan birga izlayman, xo'pmi? Yo'q, rahmat. Bu yoqqa o'zim. Mayli, borib qoling. O'zi ham mana shu Shodiya deganing uchiga chiqqan firibgar ekanda. Qanaqasiga singil Sodiq aka? Men uni kuzatyapman. Qachondan beri meni hayotim senga qiziq bo'lib qoldi. Siz u bilan oilaviy yig'ilishlarga borib yurganingizdan beri. Ha, Zeybo uydan ketishini so'rayapti. Sodiq aka, nima qilyapsiz? Meni hisobimdagi pullar qayerga ketdi? Shuncha mehnatimni o'g'irlab ketishsa alam qiladi-da baribir. Meni hayotimda boshqa ko'rinmagin, tushundingmi? Ana rejani amalga oshirmasak bo'lmaydi.